Обзор da Damas 3, 149 millionligi oldilar. Bu full emas, 1,5 motor bo'ladi, lekin full emas. Pultlari bor, salon кожа emas, обшивка si yo'q. Orqada anu ventilyatsiya yo'q orqada. Bu eng full emas, eng fullida orqasida ham ventilyatsiya bo'ladi. Mana, обшивка yo'q. Mana salonlari. Mana bular qizil rangda. Konditsioner? Ya, konditsionerlari bor, hamma narsasi Endi bor. ochib beringlar. Ha, yangi salonlik. Nechi pul edi? Bu 149 millionligi. Сразу naqdga bor. Сразу kelasizlar, yarim soatda olib chiqib ketasizlar. Naqdga, avtokreditga bor bular. Рассрочка yo'q bularga. Chunki o'zi очередь bular. Mantlaring sal oddiyroq, 149 millionlik, motor 1,5 атмосферный motorda. Konditsioner lekin zo'r muzlatyapti. Muzdek. Konditsioner qo'ydirib o'tirmaysizlar yana. Salon katta lekin, ham Damas eskicha, вообще oddiy buni oldida. Mana pulchalari ham bor mana bunaqa. 6 ta скорость li. Bitta barq qo'yib yuborish kerak ekan.